Azamat Ahrorov bilan PR aytaman. Shu shartmidi shu bitta PR deb nomga dog' tushirish? Masalan, qanaqadir bir keladigan sovchi-yu qo'lingizni so'raydigan odamlarning sonini ancha miqdorda kamaytirdi-da bu reklama. Bu reklama emas, bu PR emas. Shunchaki hamkasbim, men do'stim. Yo'q, siz tushundim, hamkasbim. Sovchilarim hech ham sovchilarim uyimga kelayotgan sovchilarim soniga hech ham ta'sir qilmaydi. Yo'q, nima uchun bo'lmasa bunaqa shoshib bunaqa e'lon qildingiz? Qo'limni so'rayapti. E'lon qilmadim. E'lon qilmadim. U shunchaki shu kinoyimizni PR edi, notanish qotil filmi. Shuni PR-ligini aytmadingiz-ku? Mana endi tomasayot.com. Eng birinchi. Har doim. Ha, demak hech qanaqa talashiladigan narsa yo'q, rostdan ham PR uchun qilingan. Mana. Endi tushunsa bo'ladi, chunki shou biznesda shundan iborat, PR reklama.